Adashmang, stop. Qizlarimiz uchun, onalarimiz uchun sizning hayotingizni, sizning farzandingizni hayotini do'zaxga aylantirishi mumkin bo'lgan psixopatologik holatlar, narsistik shaxs buzilishi haqida bugun yana bitta mavzu. Narsistlar ikki xil bo'ladi. Izraillik olim Sem Vaknin insonlarni hayotini do'zaxga aylantiruvchi shaxs buzilishlari, narsistik shaxs buzilishlari haqida alohida bir juda ham katta proyekt qilgan olimdir. Mana shu Sem Vaknining bizga berilgan ma'lumotlari, kitoblari asosida ushbu darsimizni, ushbu sizlarga berayotgan bilimimni olib borar ekanman. Sem Vaknin aytadiki, narsistlar ikki xil bo'ladi dedi. Bittasi o'zini chiroyi bilan maftunkor qiladi. Bittasi o'zini aqli bilan maftunkor qiladi dedi. Ya'ni serebral va somatik narsistlar borligi haqida ma'lumot beradi. Ularni xulq-atvorlari haqida uchga bo'linishi, ya'ni ochiq narsistlar, yopiq narsistlar va zaharlovchi narsistlar borligini aytadi. Avvalom biz bugungi darsimizda serebral va maftunkor qilishni somatik narsalar haqida gapirib o'tamiz. Mana bu joyda bir juda ham maftunkor kiyingan qarashlari, nigohlari, xuddi uning oilasi, uning hayotda bosib o'tgan yo'llari juda ham bir yoqimli, juda ham bir shu insonga qarab qaniydi mana shu inson meni yaqinim bo'lsa, qaniydi mana shu inson meni yaxshi ko'rib qolsa, qaniydi mana shu inson meni bir tushungan insonimga yoki men turmushga chiqsam mening farzandimga aylansa edi degan chiroyli bir insonni ko'rib turibmiz. Bu hayotda kimligini, bu hayotda narsist yo'qligini bilmayman. Ammo bilingki, sizni hayotingizga kirib kelgan narsist agar u o'ta ham maftunkor qila olsa, go'zalligi bilan, tashqi ko'rinishi bilan, gap-so'zlarini, ifodasini ko'rsata olsa, u somatik narsist deb aytamiz. Uni tashqi ko'rinishi insonlarga bir ilmoq tashiydi. Yashirin kuch va odamlarda yashirin ta'sir illyuziyasiga berilib ketgan. Osonlikcha o'zini tashqi ko'rinishi bilan kimlandir o'ziga maftunkor qila oladi. Ular odamlarni yashirincha boshqarishga yordam beradigan juda yuqori aql zakovat egasi ham bo'lishi mumkin. Bu serebral narsistlardir. Serebral degani miya degan. Ya'ni miyasi maftunkor. Ularni shunchalik aqlli, shunchalik bir hech kim bilolmaydigan gaplarni, hech kim bilolmaydigan bilimlarni, hech kim bilolmaydigan nuqtai nazarni o'ziga qarata oladigan, jalb qila oladigan aql kuchi mavjud bu narsistlarda. Va zahar tarqatuvchi ya'ni o'zini ustunligini zarar bilan va zahar bilan zaharlab, kimnidir zaharlaydi, kimnidir zaharlamaydi va zaharlanganlar nafratlangani bilan yengib chiqa olmaydi. Zararlanmagan inson esa yaxshi ko'rib qoladi. Ular baland ovozda gapirmaydilar. Ularni ochiqchasiga boshqalarni ranjitishmaydi ular. U ochiqchasiga kimnidir ustidan kulmaydi. Ochiqchasiga kimnidir rasvo qilmaydi.
uni shunchalik aql darajasida bajaradiki, haligi inson yakson bo'lganligini his qiladi. Ya'ni narsistlarda qo'llab-quvvatlash, rahim, tushunish, shu insonga bir turtki berib yuborish, yo'l ko'rsatib yuborish, o'sha xatosini aytayotganda ham mamdi yo'l tutamiz keyinchalik yoki hozir mamdi yo'l tutamiz deyishdi o'rniga ma'ruzasining katta qismini kimmidir yiqitishga, kimmidir siltab tashlashga, kimmidir ustdan kulishga muvaffaq bo'la olishadi. Ular o'tayam darajada manipulyatorlardir. Manipulyatsiya degani qo'lida mana shu 5 ta ip ushlab turadi. 5 ta ip bilan o'ynatishni bilishadi. Vaziyatni, insonni, voqeani 5 ta ip bilan xuddi mana shu qo'ldagi iplarni yuqori, past, baland, kam qilib o'zgartirgandek insonlarni o'zgartira olishadi. Paparatsiyaga, ya'ni ularni videoga olishi, o'zi videoga olishi, rasmga tushib, iqtibos keltirishi, kulayotganligini aytib o'tishi, kimidir hayotini izdan chiqarishi, izdan chiqarib turib, ammo shu izdan chiqarishiga o'zini aybdorligini juda ham mahoratona manipulyativ tarzda ko'rsata olishi mumkin. Demak, mana aql narsistlari hamda hissiy narsistlarni hamda serebral narsistlarni farqi qisqagina bilishlaring kerakki, har doim ham ular tana ko'rinishi bilan, chiroyli kiyinishi bilan maftun qilishmaydi. Ular aql doirasida ham maftun qilishni bilishadi. Aql doirasida maftun qilish ularning juda ham chiroyli xotiralari, hayotda bitta narsaga erishish uchun inson faktorini ezib, yanchib o'tib ketishga qaratilganligini tushunishlaring kerak. Ya'ni narsistlar uchun inson hayotini, insonning qalbini, insonning hissiyotini, insonni yiqilganligini, insonni ichki og'riqlari borligini umuman qizig'i yo'q. Umuman qizig'i yo'q. Yig'lashi, ichki azobi, ichki qalb og'rig'i, ko'ngilni qolishi ularni umuman qiziqtirmaydi. Shuning uchun ham katta darajalarga erisha oladi ular. Biznesda katta darajalarga, olimlikda katta darajalarga, qaysidir joyda aldash, ustdan kulish, vijdonni yashirib, yanchib o'tib ketish ularning qo'lidan keladi. Va shuning uchun ham ular katta pozitsiyalarni, manipulyativ pozitsiyalarni egallay olishadi. Men hurmatli murg'akkina endi hayotga qadam tashlayotgan qizjonlarimizga qo'rqitish niyatida emas, ularni hayotni tahlil qilishga o'rgatadigan bilimlar bermoqchiman. Bilingki, sizning hayotingizga kirib kelayotgan insonni gaplarini eshitsangiz, u kimmidir foydalanganligini, qaysidir bir insonni beshafqatlarcha yanchib tashlaganligini eshitgan bo'lsangiz, u inson sizning hayotingizda ham shu ishni sizga nisbatan qilishi mumkin, unutmang. Sevgingizdan voz kechib keting demayman. Siz u yigitga turmushga chiqmang demayman. Ammo arqonni uzun tashab, mana shu ilmlarni oxirigacha eshiting va nima qilishim kerak degan savollarga javob bering. Bizning kursimizga a'zo bo'ling. Bu ushbu kursda sizning hayotingizda, otangizda, rahbaringizda, sizni yaxshi ko'rib qolgan insonda narsistik xususiyatlar bo'lsa, bu joyda o'zingizni jarohatlamasligingiz uchun, sizni ruhiyatingiz sog'lom bo'lishi uchun nima qilishingiz kerakligini to'liq o'rgata oladigan ushbu kursimizga yoziling. Mana shu yozilgan telefonga telefon qiling. Mana shu platformalarda bizni kuzating.
bizni Telegram, Instagram, WhatsApp hamda YouTube kanallarida sizning juft tanlashingiz uchun xavfdan xoli bo'lishga nimalar qilishingiz kerakligini o'rgatadigan Adashmang, juft tanlashda Adashmang deb nomlangan mashhur kursimizni ishtirokchisiga aylaning.